Mana qaytadan strela yasalyapti mana. Qo'yna xitoyliklar. Mana ustaning originali. Kimda kim Samsungni buzilsa, bemalol mana shu ustaga murojaat etaverasizlar. Kommentariyaga yozsalar ham bo'laveradi. Ne demek ha? Bunu böyle. Yani ustaning iti. Original usta mana. Iti. Haqiqiy сварщик mana. Mana qaranglar. Qanday qo'ygan ey, kichkina сварка cha bir fazli. Xitoyda kichkina сварка chasidan bunday quyishni o'zi bo'lmaydi. Mana shu bola mana ustaning iti. Mana ustaning uyi. Yangi Qo'rg'onda. Nima degan ko'cha bu? Galarovod mahallasi ekan mana. Sizga chaynak agar kerak bo'lsa, kommentariya yozasizlar, o'zim topib beraman.